Harakatdan to'xtamaslik kerak. Joyida o'tirsa, sher ham ochidan o'ladi. Joyida o'tirsa, kiyik ham kimdirga yem bo'ladi. O'zing haqingda yomon so'zlama. Zero ichingdagi jangchi buni eshitadi va zaiflashadi. Jasurlik bu hech narsadan qo'rqmaslik emas. Jasurlik bu qo'rquvlarga qaramasdan oldinga qarab intilishdir. Jang qanchalik qiyin bo'lsa, zafar shunchalik yoqimli bo'ladi. G'alabalar davrida kamtar bo'l, mag'lubiyatlar davrida esa xotirjam.